اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وانكحوا الايام منكم والصالحين من عبادكم وامائكم ان يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد مخترم أهل إسلام أهل إيمان أزز مهمال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله كه حمد سنا لر بسن يرد كان رب mana inshaolloh rajab oylar kelayotgan shavbon oylar ramadonlar ollohim yurtimizga bergan tinchliklari xotirjamligi bunday bir dasturxonda de qarab qo'ying muhtaram azizlar olamni bir kuzating bir taqqoslang davlatlarda urushlarku notinchliklarku har xil balolarku kasalliklarku alhamdulillah yurtimiz ko, ollohim shuni bardavom aylagin shunga shukur keltirishni barchamizga nasib aylagin noshukurga ilgari ham yoqmagan u sovet davrida ham yoqmagan bu rahmatlik islom abdug'aniyevich karimov davrlarida ham yoqmagan hozir ham yoqmaydi yoqishini buni iloji yo'q uni bitta sababi bor qur'onda aytadi auzu billahi shaytonir rojim mana shu yerda mutadot degan bir qoida bor mutadod degani antonim degani ollohim aytadiki biz insonni shukur keltiruvchilar tomoniga mo'minlar tomonga boshladik shu şey yerda shukur keltiruvchilar bilan mo'minlar bir qatorda aytiladi keyingisida aytadi uni ziddini yoki noshukur kofirlar tomonga boshladik deydi ey birodarlar shukur keltiruvchi mo'minlar bitta safda ekan noshukur kofirlar bitta safda ekan ey ollohim na'matlaringdan yeb ichib hamd aytishni shukur aytishni nasib etgin bu holvo holvo degan bilan og'iz tushirmidi mo'minman mo'minmanni o'zi bilan bo'larmidi kunda besh vaqt namoz o'qimoqqa buyurilganmiz molimiz yetsa agar zakot bermoqqa buyurilganmiz bir yilda bir, bir marta ramazon kelsalar inshoalloh ro'za tutmoqqa ka buyurilganmiz qodir bo'lsak haj qilmoqqa buyurilganmiz mana shu masalalarni otini bandalik deydi unday egilib namoz o'qib bunday yumalab namoz o'qib o'ylab ko'ring biz namoz o'qisak robbimizda bir narsa ko'payadimi yoki uni tark etsa kamayadimi biz o'sha amallarni qilib robbimizga banda ekanligimizni izhor qilar ekanmiz ollohim bandaligimizni qabul qilgin duolarimizni qabul qilgin o'lmasni iloji yo'q ketmasni imkoni yo'q kechayam janoza edi shu bugun ham peshinda janoza buni iloji yo'q Alloh taborak va taolo o'shal haqiqatni qarshisida gavhari iymonimizni bersin bir kuni mo'min musulmon to'planib kelib yelkasiga olib ko'tarsa agar Allohim rahmat qilsin mag'firat qilsin degan duolardan barchamizga nasib etsin soniyani Hazrat payg'ambarimizga rasululloh sallallohu alayhi vasallamga drudu salovat va salomlarimiz bo'lsin muhtaram azizlar mana sizu bizni chaqirib shu yoshlarni bir duo qilsin el ulus qavmi qarindosh qo'ni qo'shni mahalla qudalar degan bir mazmun bilan bunaqa bir dasturxonlarni yozib turibdilar Allohi ollohi va taolo farzandlarni baxtini bersin birovni birov duosi duo qilib asakasi ketmaydi haqi ketmaydi kitobda aytganki farzandlaring baxtli bo'lsin qo'sha qarsin degan mo'minni oldida bitta farishta paydo bo'lar ekan o'zingga ham shundoq bo'lsin o'zingga ham shundoq bo'lsin ya'ni birovni bolasini duo qilayotgan odam o'zini bolasini duo qilish bilan teng ekan meni bolam baxtli bo'lsin meni bolam saodatli bo'lsin ga o'xshar ekan alloh va taolo ta duo qilayotgan mo'min mo'min otlarga to'ylar yaxshi kunlarni nasib etsin bugungi suhbat erni xotinni burchi haqida bo'ladi shundan biri eshitaylik dinimiz shunaqa aniq narsaki tahorat deb debmizu lekin tahoratda muayyan amallar bor uni me'yorlari bor va uni navbati bor tartibi bor masalan masalan birinchi qo'lni yuvib bismillohni aytib qo'lni yuvib og'zini chayib burni chayib yuzni chayib uch marotabadan boshga masx tortib oyoqni yub, shuni tahorat deydi xuddi shunga o'xshagan er xotinni o'rtasini aniq qilib belgilab bergan Mana manavui masala erniki mana manav masala xotinniki Mana manau erga burch mana vu xotinga burch degan joylari bor ana shu joylardan eshitaylik Alloh allohi va taolo barchamizni hidoyatiga boshlasin nafaqai ahli ayol va ayolni erini oldidagi burchi haqida gap ketadi surai nisoda auzu billah minash shaytonir rojim الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم بو آيات نيسانية قيامة كشة أقيدة بو قرآن نيسة دقاء آيات بو بو آيات اير بلن خطن نورتس دقاء لنا إلهي حكم خصاب لنا oyat quyidagi ma'nolar bilan boshlanadi erlar xotinlar ustidan rahbardirlar deb boshlanadi o'sha rahbardurlar degan joyini bizni yurtimizdan chiqqan buyuk alloma abu muin an nasafiy aytadilar li annahumam aytadilarki erlar xotinlar ustidan rahbardurlar degani viloyat davlat rahbarlariga o'xshash rahbar degani xotin kishini Hot, buyuradi, xotin xotin kishini qaytaradi demak er bilan xotinni kim boshqaradi oilani mana uzatdik uylantirdik sarf qildik xarajat qildik qachondan beri ovora qildik ovoramiz shu bizni orzu havasimiz shularni deb yashayapmiz şey uylantirdik uzatdik kim boshqaradi erkak kishi boshqarar ekan erkak kishi boshqarar ekan erkak kishi hukmron ekan bu qoidani buzib bo'lmas ekan buni olloh tabark va taolo e'lon qilyapti sababini eshiting nega erkak kishi boshqaradi shuni aytadi qur'onda Ağabobüllahi, min al-Shaytan al-Rajiim, bima ﬁzdallallahu bəgdəhum, ala bəgdı, v bima anthquu min amwalim. Bazıları, biz faziletle kıldık. Görün insaniyat ne? Bazıları, bazıları, faziletle kıldık. Ve umum ayıları, yerlerini faziletle kıldık. Manası... fazilat degani iqtidor degani e agar ollohim bermasa bandasi ushta ham chalanmaydi ushta chalish borku o'shani ham olloh beradi ota buva aytar edi olloh nazar qilmasa eshak bozorga dallol bo'lmaysan deb shu bor gap shu e birodarlar birov dehqon qarangda hayotni birov nonvoy birov u birov bu kim nima bo'lgan bo'lsa olloh bergan bo'ladi bandasi xato qilmasin men aqlliman men mehnatkashman o'shanga boyman Yo'q. mehnatkash boy bo'lmaydi Alloh bergan boy bo'ladi mehnatkash boy bo'lsa edi, mehnat mehnat bilan odam boy qolsa edi eshak şey boy bo'lardi eshak şey, nihoyatda mehnatkash uni hamma biladi Voy birodarlar kimga nima bergan bo'lsa Alloh bergan ollohim aytadi biz insoniyatni ba'zilardan ba'zilarini va umum ayollardan umum erlarni fazilatli qildik mana hozir bu juda yam jiddiy gap bu hozirgi zamonda telva teskari har xil gaplar bo'layotgan bir paytda bu jiddiy gap bu bu degani erlarni biz xotinlardan yuqori qildik fazilatli qildik ortiq qildik iya qanaqa ortiq qildi shuni eshiting işte, erkak kishini ortiqligi ki, ayol kishidan birinchidan aqli bilan ekan erkak kishi aqlli ekan ollohim uni aqlli qilib qo'ygan ekan eng katta dalili bu gapimni eng katta hujjati o'tgan payg'ambarlarni hammasi erkak kishilardan chiqqan ekan birorta xotin kishidan chiqqan payg'ambar yo'q bu fakt bu qo'ying payg'ambarlarni aziz avliyolar hammasi erkaklar olim ulamolar hammasi erkaklar dinni ilmlarini qo'ying mana manau zamonani ilmlarini gapiring fizika algebra ximiya deng eynshteyn lomonosov mendeleyev nega bunaqa nega ayol kishi yo'q bularni qatorida daholarni qatorida chunki erkak kishini aqli ustun ekan ikkinchidan erkak kishi baquvvat uni hamma biladi ha yaqindagi kulgilardan eshiting işte, amerikada ayollar jamoasida sport musobaqalarda ayollar e'tiroz qilyapti ikkita ayol bor ekan aniqrog'i ayol bo'lib olgan bor ekan nug'ur no, o'sha şey, ikkovi yutib chiqar ekan ayollar e'tiroz qilyapti mana vu ikkovi yoshligida erkak bo'lgan bu halidagi narsalarni yopishtirib o'ziga ayol qilib olgan ha bu butun dunyoga jar solyapsan erkak bilan ayol teng deb qanaqa teng bo'la oladi osmon bilan yer teng bo'ladimi erkak bilan ayol teng bo'ladimi va uchinchi ustunligi erkakni ollohim fazilatli qilganligi qur'onni shar'iy hukmi bilan birinchidan bitta erkakni guvohligi ikkita ayolni guvohligi bilan tenglashtirilgan bu qur'onni hukmidir bu bitta erkak ikkita ayol kishi bilan barobar guvohlikda ikkinchidan bitta erkakni merosini ikkita ayol kishiga hissa qilib bo'lib bergan masalan birovni bitta o'g'li ikkita qizi qolgan bo'lsa o'sha bitta o'g'ilni hissasi ikkita qiz bilan o'rtasida taqsimlanadi erkak kishi ayol kishiga nisbatan teng barobar ko'p oladi buni qur'on qilgan buni birodarlar jiddiy jiddiy masalalarni ham er kishiga topshirgan masalan urush qilish vatanni himoya qilish ichki masalalar tashqi masalalar nikohga qabul qilish talog'ini berish ve birodarlar buni hammasi erkak kishini qo'lidagi narsalar bu ayol kishi taloq bermaydi endi chiqyapti sen bermasang men beraman deyapti o hech kim emas o'zi u bechora bir tuzuyroq ma'lumoti ham yo'q shuni gapiryapti shuni v birodarlar qanaqa taloq beradi u xo'sh biz erlarni boshliq qildik uyda rahbardirlar chunki biz insoniyatni ba'zilaridan ba'zilarini ulug' qilganmiz lekin ayollardan erkaklarni fazilatli qildik nega bunaqa siyladi erkak kishini nima uchun bundoq qildi mana shuni javobini beradi nafaqa etsin molidan deb degan nafaqa etsin molidan deb nafaqai ahli ayol degan so'z shundan qolgan ekan nafaqa deydiku nafaqa mana shundan qolgan ekan nafaqa degani birodarlar tunnel degani nafaqa tunnel hozir ham arablar bu gapni ishlatadi buyog'i teshik bu yog'i teshik o'rtasida yo'l shuni otini tunnel deydi shuni otini nafaqa deydi nafaqaga beshta narsa kirar ekan birinchisini aytgan erkak kishini nafaqasi yedirib ichirar ekan ayolini o'zi yegandan yedirar ekan o'zi ichgandan ichirar ekan bunda adolatni shart qilgan adolat o'zi qo'y yog'idan qo'y go'shtidan devzuradan oshni urib ayolga bunaqa ovqat bo'lmaydi bu u adolat qilinadi o'zi yegandan yediradi o'zi ichgandan ichiradi bu bir ikkinchidan ayol kishini usti bosh bilan ta'min etadi yozginisini yozda qiladi qishkisini qishda qiladi uchinchidan ro'zg'orini sharoitini turmushini muhayyo qilib qo'yadi yomg'irda qolmaydi xotini qorda qolmaydi sovuqda qolmaydi oftobni tagida qolmaydi shipirmog'i kir yuvmog'i ovqat pishirmog'i asbobi anjom hammasini hozir qilib qo'yadi to'rtinchidan birodarlar erkak kishini burchlariga ayol kishini tibbiy jihati ham kiradi bo'ynida turadi mabodo xotini kasal bo'lsa doktorga tabibga ko'rsatadi mana shu erkak kishini burchi va oxirgisi oxirgisi agar ayoli dars olaman ilm olaman kasb hunar olaman deb harakat qilsa shunga yordam beradi ana kontrakt borku kontrakt shuni erkak kishi işte to'laydi shuni shunaqa degan shuni shunaqa degan kontraktni erkak kishi işte to'laydi kitoblarda beshta narsa nafaqa ekan beshta narsa yedirib ichirishlik kiydirishlik ro'zg'orni but qilib qo'yishlik doktor tabibga ko'rsatishlik ilmini kasbini hunarini ta'minlab berishlik kitoblarda erkak kishini nafaqasiga qilayotgan xarajatlari eng yaxshi ehsonidir dedilar ma'nosi bir erkak kishi o'zidan orttirib masjidga bera olmasligi mumkin yetim yesir beva bechora chaqoy kambag'alga bera olmasligi mumkin lekin uyga olib kelayotgan non tuzi go'sht yog'i shuni o'zi ehson hisoblanar ekan shuni o'zi sadaqa hisoblanar ekan hijolat qilma mo'min men berolmayapman me masjidga deb olib kelayotgan go'sht yog'ingni o'zi ehson abu homid g'azoliy aytadilar nafaqa menga farzdir nafaqa menga farzdir xotinimni boqishim kerak degan niyat bilan bir erkak ko'chaga chiqsa mabodo ajali yetib o'lib qolsa shahid de o'libdi degan ekanlar birodarlar tirikchilikda o'lib qolgan erkak shahid erkak ekan endi buni aksini ham eshitib qo'ying teskarisini ham eshitib qo'ying qilmaganini ham eshitib qo'ying aytadi nafaqasiga bee'tibor erkakni katta gunohi uchun shu ishi yetarlikdir degan shu beshta narsani qilmagan erkak yoki beshtasidan bittasini qilmagan erkak yoki kam hafsala bo'lgan erkak odam o'ldirishi shartmas ekan qimor o'ynashi shartmas ekan zino qilishi shartmas ekan shuni o'zi og'ir jinoyat ekan kitoblarda nafaqasiga bee'tibor bo'lganni imomga o'tqazib bo'lmaydi degan imomga o'tqazib bo'lmas ekan nafaqa qilmagan erkakni vey birodarlar nafaqa qilishlik hammaga farz ekan ayol kishida ham to'rtta ekan shuni aytgan birinchisini aytgan eridan beruxsat chiqmaslik kitoblarda qaysi xotin eridan beruxsat ko'chaga chiqsa qaytib kelgunchalik muddat ollohning farishtalari bu xotinga la'nat o'qiydilar degan la'nat aytar ekan farishta eridan beruxsat ko'chaga chiqqan xotinga kitoblarda qaysi xotin eridan beruxsat ko'chaga chiqsayu olamdan o'tib qolsa to'ng'iz o'libdi degan birodarlar to'ng'iz ketibdi degan shuning uchun eri safarga ketsa vazifaga ketsa xotin kishi so'rab qolarmish yo'g'izda non olib kelsam maylimi choy olib kelsam maylimi ikkinchidan ayol kishining ikkinchi vazifasi eridan beruxsat bir birovni uyga qo'yib bo'lmaydi mumkin emas eridan ruxsat so'rab qo'yadi uyga sababi bitta rashkni qo'zg'atib bo'lmaydi harom ha aytmoqchi rashk rashk bu nafrat rashk bu nafrat qizg'onish shuni qo'zg'atib bo'lmaydi birodarlar odamni rashkiga tegadigan qiliq gap so'zlarni qilib bo'lmaydi masalan masalan assalomu alaykum va alaykum assalom qilganda kelinoyim yaxshimilar kelin yaxshimi deyishlik makruh ekan odobsizlik ekan odam rashkiga tegadigan gaplar bu kelinoyim yaxshimilar nima ishing bor deydi kelinoyimg bilan deydi gap ko'payadi nima ishing bor kelinoying bilan deb qolsa nima gap bu erkak kishidan ruxsat so'rab ayoli uyga qo'yishi bu ikkinchisi uchinchisi eridan beruxsat birovga bir narsa berib bo'lmaydi halol emas kitobda gado ovqat so'rab kelsa ham degan masalan eridan beruxsat ro'zg'ordan bir narsani berib bo'lmas ekan payg'ambarimizdan so'rashibdi ey ollohning rasuli gado kelib tilansa ovqat bo'lsa hammi e'tibor bering gado kelib tilansa ovqat bo'lsa hammi payg'ambarimiz javob beribdilar ha ovqat bo'lsa ham chunki ovqat molimizni eng yaxshisi emasmi gaplarni qarang haqiqatda dollarni yeb bo'lmaydiku chaynab bo'lmaydiku tillani yeb ku, nonni yeyiladi o'sha nonni ham eridan ruxsat so'rab sadaqa qilar ekan kitoblarda qaysi xotin eridan beruxsat sadaqa eytsa eri bilmaydi sadaqa qilayotganini xotinini sadaqa etsa savobi eriga yoziladi xotinini o'g'irladi deb yoziladi degan shuning uchun birodarlar ayol kishi eridan beruxsat birovga bir narsa berishi halol emas va to'rtinchisi oxirgisi eri chaqirsa borar ekan eri chaqirsa chorlasa borar ekan bu jiddiy masala bu kitobda aytganki tandirni tepasida bo'lsa ham kelsin degan joylari bor tandir tepasida bo'lsa ham kelsin demak erdan beruxsat chiqmaslik erdan beruxsat birovni uyga qo'ymaslik erdan beruxsat birovga bir narsa bermaslik eri chaqirsa borishlik nabuncha domla boydan beri sanab yotibsiz qaytadan sanayapsiz ana endi javobni eshiting bu gaplar bekor gapirilayotgani yo'q birodarlar hozirgi qo'yda qo'ydi da qaynatalar, qaynanalar quda tomonlar aralashib ketyapti ishga kattalashib ketyapti er xotinni janjali kattalashib ketyapti buni eshitib qo'ysin insoniyat mo'min musulmon bilib qo'ysin bir nechta odamlar dindan chiqarilgan o'zini nima deb atashdan qat'iy nazar birinchisi al ummati deganlar kazzob meni ummatimemas deganlar yolg'onni yo'l qilgan o'ziga shu ishni qilib yuradigan yolg'on gapiradiganlar meni ummatim emas yolg'on ish qiladiganlar meni ummatim emas chiqarilgan ular ummatlikdan musulmonchilikdan chiqarilgan ikkinchisini aytganlar al laysa minna muzavvarun degani qalbakilashtiruvchilar meni ummatim emas qadim pullarni zarb qilar ekan pullarni zarb qilishar ekan pechat qilishar ekan voy o'ylab ko'ring bir mo'min 8 oy ter to'kib ishlaydi dehqonchilik qilib qalbaki tangaga ega bo'lib qoladi bechora shuning uchun ummat 3 uchinchisini aytganlar Man ata kahinan minna. mankohinni polbinni oldiga ishonib borgan meni ummatim emas 4 to'rtinchisini aytganlar Man baynal mar'ati minna. Er xotinni o'rtasini ajratgan meni ummatim emas deganlar er xotinni o'rtasini ajratgan meni ummatim emas ajratgan kuyovga kuyovga odam e'tiroz qilsa beshta narsaga e'tiroz qilar ekan kelinga e'tiroz qilsa to'rtta narsaga e'tiroz qilar ekan qolgan narsaga e'tiroz qilaolmas ekanmiz unga haqqimiz yo'q ekan mana kitoblardagi gaplar huquqlar ollohim barchamizga tavfiq bergin rusht bergin hidoyat bergin albatta bu narsalarni bir o'tirib hamma tomonini aytib bo'lmaydi lekin bunaqa narsalarni ham aytib turish kerak insoniyat eshitib turaylik axir mo'minlarmizku musulmonlarmizku burchlarimiz vazifalarimiz quloqlarimizga ki kirib tursin qalblarimizda jog' bo'lsin shoyad allohim gunohlarimizni kechirsa haq janobi rasulullohdan barchamizga shafoatlar nasib bo'lsa muhtaram azizlar xato qilmagan yo'q yanishmagan yo'q hammasi xatokor lekin shularni ichidagi en eng yaxshilari tushunganlari anglaganlari tavba qilganlari debdilar tavba qildik ollohim burchimizni vazifamizni musulmonlaricha ado etishni barchamizga nasib aylagin bo'layotgan to'ylar muborak bo'lsin yoshlarini allohim baxtini bersin saodatini bersin bir o'tirib hammasini aytib bo'lmaydi bu gaplarni iloyo ollohim aytilayotgan masalalarga amal qilishni barchamizga nasib etsin